Rahmon aka liderda ham video qilib chiqibsizlar. U odam bir yaxshilik degan bo'lsa, yaxshilik degan, ko'p sportsmenlar ham yomonlik tegmagan, to'g'rimi, o'rtoq? Shuning uchun unaqa video anon qilmanglar, inshaalloh. Ukalarim, jonlaring omon bo'lsin. Yutsalaring ham, yutqsalaring ham yonlaringdaman. It hurar, karvon o'tar degan gaplar bekorga emas. Instagramga chiqib крутой lik qilib insonni qadr qiymatini tushirishdan boshqa hech narsani bilishmaydi ular. Bekorchi yurgan insonlar. Bekorga aytishmaganlar. Bizni qudratimizni bilmoqchi bo'lganlar biz qurgan binolarga nazar soling deb turib. Xuddi shunday bizni qudratimizni bilmoqchi bo'lganlar bizni kichik bizneslarimizga bitta nazar soling. Gap bo'lishi mumkin emas. Ana bu qo'shiq lekin bizga mos bo'libdi, lekin gap yo'q. Har boshda sinish bor, har jonda qulash. Qadahlardan maqsad maqtash, ulug'lash. Niyati aslida g'ururin pullash. Asli ahvolimni hech kim o'ylamas. Ularga tulporim chopib tursa bas.